أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد مخترم أهل الإسلام مخترم أزيز مهمال لر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خشكل <هوشكي> ديلر <هوشكي> الله كحن <الله> بسن يرد كان رب مزق لرب كلام ذا أيتكي أعوذ بالله الشيطان الرجيم <الله> <الله> qul <laughs> a'udhu bi robbi qul bilan kelayotgan bo'lsa jiddiy gaplar kelyotgan bo'ladi muhim gaplar kelyotgan bo'ladi qul so'zini o'zi farmondir ayting ey, ey Allohning rasuli ayting insoniyat mo'min musulmon shundoq desin degan gap chiqadi. Ha. assalomu alaykum va alaykum assalom deganda yaxshimisiz undoq mundoq deb turadida bir birini sizlab turadiyu Allohga kelganda sansirab ketadi hech e'tibor it berganmisizlar ber Allohim deydi Uni bitta sababi bor siz so'zi ham hurmatga ishlatiladi ham ko'plikka ishlatiladi siz so'zini Alloh haqida ishlatib bo'lmaydi nima uchun chunki qul huvallohu ahad mana shuning uchun ayting Allohni rasuli ahad deb ayting muhtaram azizlar bugungi kunda sizu bizga mezbonlik qilib har ikkala qudalarimizni ismlari ham furqatjon akan furqatjon akam o'g'li uylantiryaptilar yana bitta furqatjon akam qizlarini uzatyaptilar sizga bizga dasturxon yozib bundoq bir go'zal dasturxonlarni qilib mana qori domlalarim hammamizni to'plab turib shularni bir duo qilsin deb chaqiribdilar so'z anno surasini tafsiri va undagi ba'zi masalalar haqida bo'ladi-kim, ollohim barchamizni rohi rostga boshlagin ma'lumingizkim qur'oni karimda bir yuz o'n to'rtta sura bordir bir yuz o'n to'rtta surani oxirgisi annosdir e'tiqod uz kanali qur'oni karim sobit kitobdir sobit sobit degani yuz yil oldin biz yo'q edik quron bor edi yuz yildan keyin biz bo'lmaymiz quron bo'ladi buni sobitligi shunda bir ikkinchisibiz biz zikrni nozil etganmiz mana shu yerda qur'onni nomi zikr deb kelgan biz zikrni qur'onni nozil etganmiz va qiyomatgacha uni biz saqlaguvchidirmiz birodarlar odamzod antikvarni qimmat hisoblab yuribdi mana uch yuz yillik kitob palon so'm turar ekan qora ekano mana manbunaqa qilich besh yuz yillik qilich mundoq baraka top ko'r antikvarni antikvari qur'on bo'ladi qur'on bir ming to'rt yuz yildan beri o'zgarmaydi bundan keyin ham birov uni o'zgartira olmaydi u shunaqa narsa bu eng asosiysi qiyomatgacha qur'ondan keyin boshqa hidoyat kitob kelmaydi ilohiy kitob kelmaydi uni hamma biladi butun olamdagi insoniyat biladi buni endi azizlar ayting qayta unaqa ilohiy kitob kelmaydigan hech ham qiyomatgacha o'zgar o'zgarmaydigan va insoniyatni hamma zamonda hamma paytlarda sobit turadigan ulug' qur'onni oxirgi oyatlari nima haqida gapirishi mumkin ha aytmoqchi bizni mazhabga ko'ra namozga o'tadigan imom hujrot surasini pastidan o'qishlari odobdir masalan masalan ertalab bomdotda oli imrondan o'qir ekanlar baqara surasidan o'qir ekanlar nisodan o'qir ekanlar nima namoz qabul bo'lmaydimi u namozga bu yerda qur'on o'qish odobida hujrot surasini pasi o'qilishi tavsiya etilgan abdulloh ibn masud aytadilar ulug' sahobiy aytyaptilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir arobiy dedi ey Allohning rasuli men jamoatga chiqmay qo'ydim nega chiqmaysan jamoatga desalar arobiy dedi ey ollohni rasuli bizni imom surayi baqaradan o'qiydilar surayi oli imrondan o'qiydilar malol keldi chiqmay qo'ydim abdulloh ibn masud aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak yuzlari o'zgardi g'adablari o'ynaganligi ko'z yuzlaridan ko'rindi bizga qarab e musulmonlarni jamoasi sizlardan kim imomlikka o'tsa bas qisqa o'qisin e'tibor bering bas qisqa o'qisin albatta orqanglarda hojat egalari bordir deganlarni rivoyat qilganlar to'g'ri bizga o'xshagan yosh elang yarim soat bir soat turishi mumkin lekin yoshi katta malol keladigan odamlarga bir minut bir sekund ko'plik qilar ekan shuning uchun hujrot surasini pastidan o'qilar ekan endi qarab turing oxirgi ilohiy kitob oxirgi surasi quronni o'sha qismidan tavsiya etilgan o'qish bo'yicha namozda o'qish bo'yicha nima to'g'risida gapirishi mumkin kitobda aytganki bandalarni eng muhim mushkullarini hal etgan degan kichkina o'qib yuradigan suramiz boru suralarimiz shuni ichida ekan mo'min musulmonni hamma mushkiloti xo'sh mushkuilotlarimiz nimadan iborat ekan mana shuni eshiting oysha onamiz roziyallohu anho siddiqa aytadilar rasululloh sollalohu alayhi vasallam har tunda o'zlarini o'rinlarida yotoqlarida turib har tunda taxminan mana shundaq qo'llarini ko'ksilari barobarida ko'tarib maizatayni o'qir edilar va o'zlariga nafas qilar edilar taxminan payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llarini ko'ksilari barobarida ko'tarar ekanlar Özlerin o'zlarini yotoqlarida o'zlarini o'rinlarida uxlaydigan yerlarida qul auzu bi robbil falaqni o'qir <laughs> ekanlar qul auzu bi robbil nosni o'qir ekanlar nafas qilar ekanlar nafas nafas degani kuf shuf degani kuf degani kifoya qilgin degani shuf degani shifo bergin degani hazrati rasululloh nafas qilar edilar o'ng qo'llarini kindaylarini tepasidan silardilar tepalarini silardilar o'ng qo'llari bilan chap qo'llari bilan kindaylarini pastini silar edilar bir kuni rasulullohning toblari qochdi betob bo'ldilar o'zlariga mavizatayni o'qigani majollari yetmadi men o'qib qo'ydim degan joylari bor oysha onamiz roziyallohu anhu o'qib qo'ygan ekanlar rasulullohga mavizatayinni ollohim aytadi auzu billahi mina auzu bii oyai karimani kelishiga sabab banu qaynuqo qabilasidagi abdulloh ibn salul deydigan bir badbaxni qilig'i sabab bo'lgan deydi payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilarida xizmatlarini qilib yuradigan to'qqiz o'n yashar bolakayni aldab payg'ambarimizning soqollaridan sochlaridan oldirib o'n bir tugun tugib taroqqa o'rab taroqlarni olib keltirib madinada suvi qochgan zarvon degan quduq bo'lgan ekan o'shani tagiga olib tushib toshni tagiga bostirib qo'ygan ekan qirq kungacha rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilmagan ishlarini qilgandek kıyen bo'lib qolgan ekanlar gaplarni qara qirq kungacha rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilmagan ishlarini qilganday bo'lib qolgan ekanlar qilmagan ishlarini qilgandek qilgan ishlarini qilmagandek bo'lib qolgan ekanlar tafsirda haqqiyda aytilyapti payg'ambarimiz tunda yotibdilar tepalarda hazrati alayhi alayhissalom kelib o'tiribdilar pastlarda ikkita farishta kelib o'tirishib savol javob kelayotgan emish hazrati alayhi alayhissalom tepalardan turib bu zotga nima qildi pastdagi farishtalar bu zotga nima qildi Hazrat Jibroil bu zotni abdulloh ibn salul sehr etdi Taroqlariga o'n ayet bir tugun bog'lab toshni tagiga zarvon degan quduqni tagiga opib tushib bostirib qo'ydi shunda ikki qismdan iborat bo'lgan bittasi besh oyatlik ikkinchisi olti oyatlik oyat kelgan ekan endi tasavvur qiling payg'ambarimizni sehr qilishgan ish chatoq mushkul tushib turibdi ollohim o'rgatyapti ta'lim beryapti ayting ey ollohning rasuli ayting auzu bi robbinn insonlarning robbisiga sig'inaman deb ayting <laughs> muhtaram azizlar <laughs> hayot hayot mana shu biz ko'rayotgan siz ko'rayotgan hayot hech <laughs> ham o'zgarmagan ko'rinishi shakli undagi texnologiyalar o'zgargan bo'lishi mumkin ha aytmoqchi ming to'qqiz yuz yigirmanchi yillar ming to'qqiz yuz yigirma beshinchi yillar o'tgan asrdan chiqqan gazetalarni bir olib o'qingo tovba xuddi hozirgi kunni yozyapti xuddi o'sha rossiya bilan urush yevropani o'rtasida urush o'sha janjal birodarlar insoniyatni boshiga mushkul tushishi bor ekan mana shu hayotda mushkul tushsa auzu bi robbins insonlarning robbisiga sig'inaman deb ayting bunaqa qilib aytganda insonlarning robbisiga sig'ining E mo'minlar degan gap kelib chiqadi ketida maliknnas insonlarning podshosiga sig'inaman ilahinas insonlarning ilohiga sig'inaman birov aytyapti xori otinim otimni o'g'irlab ketibdi badbahlar <laughs> xo'sh polbunga borsammi <laughs> topib berarmish maslahat solyapti e'tiqod uz kanali o'zi oting ketib turibdi birodar <laughs> qimmat otakani yo'qotib <laughs> turibsan chiqimiga kelib turibdi voy iymonni ham yo'qotmoqchimisan endi hazrati payg'ambarimiz marhamat aytadilar man minna. bir kohinni oldiga kim ishonib borsa otimni top berar ekan qo'yimni top berar ekan deb ishonib borsa meni ummatim emas deganlar ey yo'q bo'lsa yo'q bo'lib ketsin o'sha oting iymoningni saqla birodar mana bu oyati karimani asl mohiyati insonlarning robbisiga sig'inaman insonlarning podshosiga sig'inaman insonlarning ilohidan yordam so'rayman e'tibor bering azizlar bir surada uchta ulug' nomini ollohim aytadi demak ketida kelayotgan gaplar muhim gaplar nima <laughs> o'sha <şey> muhim gaplar <laughs> min sharril minsil hannos atalmish shaytonlar vos qilishlaridagi yomonlikdan sig'inaman e'tibor bering Xannos <Khanas> atalmish shaytonlar vos vos qilishlaridagi yomonlikdan sig'inaman vas vosvosdagi yomonlikdan o'zi vosvosni yaxshisi bormi endi so'zni kulminatsiyasini eshting, eng muhim joyini eshting, mavzuni hozirgi kunda odamlarning ichiga ki jin kirib ketayotganimiz, yana uni maxsus birodarlarimiz jinni chiqarayotgan emish urologni eshitgandik onkologni eshitganedik kardiologni eshitgan edik endi jinolog ham chiqibdi jinolog ho'p odamni ichiga jin kirarmish uni ikkinchisi chiqararmish endi bitta savol ota bovani zamonasida ham odamlarga jin kirib qolarmidi uni ham chiqaradiganlar bormidi e birodarlar odamni ichiga jin kirib chiqib unaqa narsa yo'q ekan odamni ichiga jin kirib bo'lgan ekan nima qilasiz odamlarni chalg'itib jinni qilib odamni ichida shayton bor ekan jin bor ekan bu haqida shar surasida aytadi ey ollohni rasuli biz sizni ko'ksingizni yormabmidik undan shaytonni nasibasini olib tashlamaganmi edik? edik u sizni bosib yotar ediku birodarlar payg'ambarimizdan olib tashlangan ekan vos voslar xannoslar qolgan hammada bor ekan hammada bor ekan ketida eshiting o'sha bor narsani qiladigan ishini u odamlarni ko'ksilarida shayton hannos vasvas etadi yomonlikka boshlaydi hazrati sahobalar payg'ambarimizga aytishdi ya rasululloh ما نحبه أن نتكلم به وأن لنا طلعت عليه الشمس فقال النبي صلى الله عليه وسلم أوجدتم ذلك؟ قالوا نعم قال ذاك صريخ الإيمان رواه البخاري بو حديث بو كان ما نص في غنبر مزج الصحابة يا الله نَرَسُولُ bizni ichimizga shunaqa gaplar kelyapti yer yuzida quyosh tushib turadigan boyliklarni hammasini tutkazsa qo'limizga shuni gapirishni xohlamaymiz payg'ambarimiz o'rgandinglarmi topdinglarmi buni o'rgandik yo rasululloh sezdik buni topdik iymonni nurini topibsizlar deganlarini imom buxoriy keltiryaptilar ey mo'minlar musulmonlar sahobalarda ham bo'lgan ekan bu holat sahobalarimiz o'zlarini ichidagi vosvosdan payg'ambarimizga shikoyat qilishibdi ma'nosi o'zidan o'zi savol kelarmish o'ziga o'zi javob berarmish sahobalar haqida asqaloniyni fikrlari bu ibn hajar As al asqaloniy degan ulug' olim o'tganlar o'sha kishini sharhidan osmonni kim yaratgan osmonni olloh yaratgan o'zi kelsa o'zi savol beryapti o'zi javob beryapti quyoshni kim yaratgan olloh yaratgan suvni kim yaratgan olloh yaratgan tog'ni kim yaratgan olloh yaratgan deb turib ollohni o'zini kim yaratgan degan savol kelar ekan sahobalar mana shuni aytishyapti ey xohlamaymiz bu gapni gapirishni ha buyog'ni eshiting jiddiy tomonini abu Hamid g'azoliy aytadilar mo'min odam yuvinayotgan joyiga g'usl qilayotgan joyiga peshob etib Alloh nomiga qasamki u vasvasadan qutula olmaydi aytilyaptiki o'sha şey ichimizdagi vasvasa kuchayib ketishini sabablari g'usl qilayotgan joyiga peshob qilishimiz ekan badbaxt o'sha paytda kelib turadi-yu, u ham O'z hozir kirib chiqdi-ku o'zi yunaman desangiz qistab turadi birodarlar o'shani qo'yib qo'yiyuborib bo'lmas ekan cho'milayotgan joyga bu bir ikkinchisi shomda izg'ish hazrat sahobalar aytadilar payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam shom paytda ko'chaga chiqarishdan shunchalar qaytardilarki quyosh pay botyotgan paytida biz bolalarimizni quchoqlab o'tiradigan bo'ldik degan hadisni keltirganlar birodarlar ota buva bolalarni ko'chaga chiqarishdan shom paytda ko'chaga chiqarishdan nihoyatda no hushyor bo'lishgan ekan bizni bolalar niqul shom paytda izg'iydiku jinni sang'i bo'lib qolganku bolalar ayniqsa kelinlar uylanadigan kuyovlar uchinchisi vasvasani kuchaytiradigan uchinchi narsa asosiysi o'zimizga qul avzu bi robbil falaqni qul avzu bi robbil nasni o'qimasligimiz birodarlar agar bu narsani o'qib turmasak halidaka har xil narsa kirib ketishi mumkin ichimizdan uni har xil odam har xil yo'l bilan chiqarishi mumkin qul avzu bi robbil falaqni o'qiylik akan annosni o'qiylik akan oxirida u <tiğil> hannos atalmish jinlar insonlarni ko'ksilarda vos qiladilar deb turib ketida minal jinnati vannas deb oyat tugaydi sura tugaydi o'sha shaytonlar odamlarni qalbida isyon qiladigan yomon yo'lga boshlaydigan shaytonlar shaytonlardan bo'ladi bir insonlardan bo'ladi ikki e'tibor bering qur'oni karim al hamdu bilan boshlaydi annos deb tugatadi oxirgisi annos surani oxirgi oyatlari annos boshida al hamdu bilan boshlaydi buni ma'nosi shu ekanki ey mo'min dunyoda ollohga hamd aytgin insonlardan ehtiyot bo'lgin degani ekan shaytonni auzu bismilloh desangiz tum taraqay qochib ketar ekan qubil aytsangiz sehr jodu qolmas ekan Ano yonida yurgan ano inson uni yo'lda urushda davom ettirar ekan qanaqa ka, narkaman bo'lib qoladi bola o'sha yonidagi qiladi ano baro echki o'sha qiladi narkaman qiladi u auzu aytsangiz ham ketmaydi bismillah aytsangiz ham ketmaydi birodarlar o'sha paytga keldik farzandimizni atrofida kim yurganiga qarab qo'yaylik surayi annos esimizdan chiqmasin dunyodagi eng katta xatar insonlarni o'zidan kelishi mumkin ekan mana oyai karimani asl maqsadlaridan ollohim barchaga tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin bu kabi narsalarni bir o'tirib hammasini aytib poyoniga yetkazib bo'lmaydi lekin aytib turish kerak odamlarni ogoh qilib turish kerak bu mo'min musulmon eshitib tursin buni oyatlarni haqiqatini tadabbur tafakkur qilib tursin olloh taborakva taolo barchamizni rohi rostga boshlasin to'ylarini muborak qilsin farzandlarini baxtini saodatini bersin har ikki qudalar mana shu farzandlarini baxtini saodatini birgalikda ko'rsinlar xannoslardan vosvoslardan jinlar ajinalar shaytonlar insonlardan ollohim yomonlardan o'zing saqlab qo'ygin muhtaram azizlar mana biloldin qori domlalarim qorakamgalar tashrif qilishgan hozir bir tilovat qur'onni o'qib bersalaru qori domlam bir duolarni qilib jamoatlarimiz barchamizga ruxsatlarini qilib bersalar oshlarni yeb bo'lsaku bir birimizni kutmasak malolliklar bo'lmasa vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh